Maddi sizin kutlarınızı indi. Maşallah çok güzel sosyalınız. Assalamualaikum kanalımız doyumga abunatçıları. Tanıcı online sağ olsun, mürlerin sağ olsun. Oylegen murat maksatlarına yetilerde. Bugünkü video rolü başlayalımız. Sabzavatlı tort dayarlayalımız. Huda halası kolu bizden ki gençe hareket kılalımız. Yani kabaçkili tort. Kani tanıştıramız. Bizi gerek burada 4 dona pomidoru, 4 dona tukun, 5 dona kabaçki, maladoy kabaçki, 6 aş kaşıkta un, bir de 300 gram, 300 gramca simetana, 200 gram pomidor çeri, imkanı bulsa, mayda pomidoru, 2 dona çiznok donacıları, ukrop, yok ki kinze, yok ki kök piyaz, her kende köket bol uğradı. Bu gırt g'ijbich vitamin uyasi bu ham zo'r bo'ladi. Tak, birinchi ishimiz kabachkilarni bismillahirrohmanirrohim. Alloh yuzimizni yorug'lasin. Kabachkilarni tyorkadan chiqarib olamiz. Qirg'ichni eng katta tarafdan chiqarib olamiz kabachkilarni. Bu tarafini olib tashlamaymiz, sababi chiqargani qulay bo'ladi. Mana, mana shu holatda. Mana shu sitaga chiqaryapman. Chunki bunga hozir tuzlaymiz. Tuzlagandan keyin suv qolishi kerak pastda. Qirg'ichdan chiqarganimizdan keyin tabga qarab tuz solib, ozgina murch solamiz. Endi aralashtirib olib qo'yamiz. 10 daqiqa turgandan keyin buni alohida suvga ajraydi. Unga qadar biz hozir pomidorlar to'g'rab tayyor qilib olamiz. Mashaqqatsiz hunar yo'q, bexato sizlash kerak yo'q. Aybon husonlarimiz bo'lsa, barcha videolarda aytib o'tamiz, aytishdan charchamaymiz. Uzr so'rab qolamiz. Yigit qiz ham vaqting oz. Yoshliging pok o'tsin soz. San ham buncha itiroz. Go'zallik ham vaqtincha. Tak, endi uzakli joyini olib qo'yamiz. Bu tarafını keltiramiz. Mayda mayda qilib to'shamiz, burdalikda qilib. Mana shular. Qancha mayda bo'lsa shuncha yaxshi. Tortni ukrashinasiga ham, ichiga nachinkasiga ham solgan. Mini pomidorchalarni 2ga bo'lib olamiz. Tayyorlab olyapmiz ukrashenasiga. Tezroq bo'lish uchun buni kabachkini suv oqqungacha biz hamma narsalarni tayyorlab olishimiz uchun. Chesnoklarimizni qirg'ichda mayda tishidan chiqarib olamiz. Qirg'ichdan chiqqan chesnokni smetanaga qo'shib aralashtirib olamiz. Takoy zo'r sous bo'ladi. To'rg'algan ukropimizda ham savoramiz yarimini. Yarim ukrashining uchun qoladi. Ha, bombardimon sous. Tabga qarab tuz va ozgina paprika. Men tayyor bo'ldi sousimiz. Pomidorlarimizni yirik holatda to'g'rab olamiz, mana shu holatda mana. Kabachkidan quyilgan bilinchikni o'rtalariga qo'yib chiqamiz bularni. On daqiqa o'tdi, kabachki mana suvi oqib, mana suvini ham ko'rsatamiz hozir mana. Bu suv kerak emas bizga hozircha. Ana endi bunga hozir un bilan tuxum aralashtirib olamiz. Birinchi qo'yish uchun. Ana suvni to'kib tashadik. Endi kabachkiga bizga tuxum bilan un aralashtirib olamiz.
Massabızı yaxşılab araştır olamız. 7 aş qoşuq un bor. Buna ham kerakligini solamız. O'ta qo'yilib ketmasi kerak. Bu yerda gidete 6 qoşuq, 7 qoşuq un bor. Yigit topsangiz sayrab qon. Sevganinglar yayrab qon. Sevganinglar yayrab qon. Atir gulli hamma vaqtincha. Massabiz deyarli tayyor. Tayyor bo'lgan massabizni endi hozir piltani yoqib qo'ydik. Ozgina yog'lab turib skrotkada bilinchki qo'yishni boshlaymiz. Ya'ni quymoq. Qovurtkamiz qizidi, ozgina yog' qo'yib. Tayyor bo'lgan massabizni aralashtirib uchib ketdi, chunki cho'kib qoladi. Mana mana shuncha olyapman hozircha. Bismillah. Bemalol yoyib, xotirjamlik. Ichki xotirjamlik. Tekizlab. Imkoni bo'lsa qop oyoq qo'yamiz mana. Orqa oldini qizartib olamiz. Piltani gradusi o'rta olovda, baland olov kerak emas, chunki xom bo'lib qolishi mumkin. Qizarguniga qadar orqa oldini yop-yop pishiramiz. Bir taraf qizardi, endi aylantirib olamiz. Mana. Voh. Mana xuddi mana shu holatda quyib olamiz. Buni ustimizga qo'ymaymiz, mana shunda qilib quyganimizga qaraganda sovib turadi. Hammasini shu holatda quyib olamiz. Va mana so'ngisi. Voh. Mana. 8 dona chiqdi bilinchiklarimiz. Bir xilda mana aromatni, simpatichni takli, sochni, moshni, vastochni. Endi buni tort qilishni boshlaymiz. Xamirlarimiz tayyor mana. Qani bismillahirrohmanirrohim. Boshlaymiz tortimizni tayyorat qilishni. Biskvit tort. Sovuq surkemiz. Krem. Kremni surkaganimizdan keyin pomidorlarimizni terib chiqamiz. Sos, yani krem. Yaxshi chiroyli pomidorlar imkoni bo'lsa qirvog'iga mana shu holda terib chiqamiz. Xuddi mana shunaqa qilib barchasini terib olamiz chiroyli qilib. Tortimiz soat sayin, sekund sayin o'syapti. Mana, sekund sayin, vobshe konkret. Oxirgi biskvitimizni xamiri. Mana endi bosamiz bu kremni.
mayda kesilgan ko'katlarimizni endi mana shularni atrofiga sop chiqaramiz. Qancha mayda bo'lsa shuncha yaxshi. Barakali bo'ladi, chiroyli chiqadi. Tug'ilgan kunlar uchun ham tayyorlasa bo'ladi albatta. Shirinlik yeb men semirib ketaman degan insonlar uchun, go'sh yemayman degan insonlar uchun ham mana mevalardan deyman. Sabzavotlardan o'sha tort. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Qadamlaring tushgan joylardan gul atirgullar chiqsin, yaxshi insonlar. Hozir kesib uni tatamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ana ichlari ham vobshe simpatichniy medoviy tort, biskvitniy tort. Vobshe idealniy. Zo'r, albatta siz ham tayyorlab ko'ring. Yangi retseptda ko'rishguncha sog' bo'linglar.